Studiyamızda robot chang yutkich paydo bo'ldi. Polni changdan, dog'dan va mayda narsalardan o'zi tozalab yuradi. Atrofidagi to'sqinliklarni lidar lazeri bilan ko'radi. Batareyasi tugab qolsa, quvvatlagichni oldiga o'zi borib oladi va gaplashishni ham biladi. Assalomu alaykum. Я сделаю твой дом чистым. Robotning ismi Aeno RC3S va u nafaqat endi studiyamizni tozalab yuribdi, hattoki bolalar bilan ham do'stlashib qoldi. Jay qalin bo'lib ketdi munosabatligisi. Va men sizga bugun yangi do'stimizning kamchiliklari va afzalliklari haqida aytib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Boss. Check. The grills in my mouth bubble as a breeze, but the grills in my mouth. Boshlashimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin, chunki faqat siz deb biz rivojlana olamiz va faqat siz deb mana mana bu kumush tugma oltinga aylana oladi. Demak, mana mana bu robot changyutki tushunganingizdek, o'z uyingizni ichida aylanib yuradi va kirlaringizni tozalab yuradi. Agarda masalan batareyasi 20% ga tushib ketsa, siz hech nima qilishingizga to'g'ri kelmaydi. O'zi inni ichiga qaytib kelib, sekin-sekin quvvat olishni boshlaydi. Возвращаюсь на базу зарядки. Начинаю заряжаться. Батареясы айтканча 3000 мА ва тахминан 2 саат ишлашига етиб беради. Нархига келадиган бўлсак, тахминан 5 млн 200 000 сомга топсангиз бўлади бозорда ушбу ускунани. Бу эса тахминан 173 та ош. Аммо буни уйингизга ўрнатиб олиб, бошқа ҳеч қачон уйингизни ўзингиз тозаламайсиз дегани эмас. Бу шунчаки ёрдамчи сизга ва уйингизни сал кўпроқ вақт мобайнида тозароқ сақлаб туради. Шуни инобатга олинг. Энди агарда бу уйингизда юрганидан деворлига урилиб кетмайди yoki masalan zinadan tushib ketmaydimi deb so'raydigan bo'lsangiz, yo'q, zinadan tushib ketmaydi, devorlarga ham urilib ketmaydi, qayilib ketadi. Chunki buni kallasida lidar lazerlari o'rnatilgan va korpusning atrofida yana 15 ta har xil datchiklar bor. Lidar lazeri yordamida robot atrofdagi muhitni o'rganib oladi va o'z-o'zi uchun xarita tuzib oladi. Ammo mana masalan gilamni ustidan yaxshi o'tib beradigan bo'lsa ham gilamni chetidan o'tib bera olmadi. O'zbek ma'naviyatida adashib qoldi desak ham bo'ladi. O'zi robot changyutkichlarda eng qiziq tarafdan biri har birida o'zining mobil ilovasi bo'ladi va bunda ham o'zining mobil ilovasi bor. Va ana shu ilova yordamida robotni Wi-Fi va Bluetooth orqali telefoningizga ulab qo'yasiz va shu bilan u o'z atrofida tuzib olgan xaritasini ko'ra olasiz. Ya'ni uyingizni har xil xonalarga bo'lib chiqqan bo'ladi va shu xarita yordamida siz uyingizni qaysi nuqtasini qaysi paytda yig'ishtirish kerak ekanligini o'zingiz boshqara olasiz telefoningizdan. Lekin shaxsan o'zim uchun eng yoqqan narsasi mana mana shu ilovaning ichida robotni o'zingiz xohlaganingizcha pult yordamida boshqarsangiz bo'ladi. Studiyada ancha-muncha ishlatdik bu qobiliyatini. Esa umuman bu funksiyani o'z uchun juda ham foydali deb topdi.
Agarda robotning haqiqiy vazifalariga qaytadigan bo'lsak, tagida ikkita shotgaz joylashgan va robot changni yutayotgan paytida shotkalar kattaroq axlatlarni dom-domda ichiga tiqib tashlaydi. 3 xil tizimda ishlaydi: Eco, o'rtacha va Turbo. Agarda masalan gilamni ustini tozalamoqchi bo'lsangiz, Turbo tizimiga qo'yib qo'yish kerak bo'ladi. Gilamni ustida aytgancha yurishlari yaxshi ma'noda juda ham kulgili. Undan tashqari shotkalarni lattaga almashtirib, suv bilan polni tozalash imkoni ham bor. Masalan, qahvani yerga to'kib yuborsangiz, o'zi kelib artib oladi hammasini. Bu uchun mana bu shotkalik modulini lattali modulga almashtirib qo'yish kerak bo'ladi. Mana bu yerga bundoq bossangiz, bu chiqariladi va lattali modulni qo'yasiz u yerga. Modul ichiga quyiladigan suvning hajmi 350 ml-gacha yetishi mumkin va masalan shu suv 150 metr kvadratni tozalab chiqish uchun yetadi. Lekin agarda yergacha quyuq narsa quyilib ketsa, robot uni eplay olmaydi va masalan tozalashni o'rniga surkab tashlaydi yerda. Undan tashqari bir paytning o'zida quruq va nam hasharchani amalga oshira olmaysiz. Albatta, modulni almashtirib bergani to'g'ri keladi. Endi agarda robot doim ishlamasin yoki faqat aniq bir kunlar mobaynida ishlab tursin desangiz, ilovani yordamida qaysi xonalarni, qaysi kuni va nechida qachon qanaqasiga tozalash kerak ekanligini o'zingiz sozlamalarda aniqlab qo'ysangiz bo'ladi. Yoki robot masalan, mana mana bu xonalarga, mana joylarga kelmasin, tegmasin bu narsalarni desangiz, o'zingiz ilovani yordamida ko'rinmas bir devorni yasab qo'yishingiz mumkin va robot o'sha joyni cheklab o'tadi keyin. Yaxshisi zinani oldida ham ana o'sha ko'rinmas devorni o'rnatib qo'yganingiz ma'qul bo'ladi. Chunki zinani oldiga har safar robot kelganda u zinani ko'rsa ham baribir yuragingiz to'xtab qoladi, voy xol tushib ketmasmikin deb. O'zim ham robotni birinchi marta studiyada test qilayotganimda yarim soatga tozalash qoldirib ketdim xonaning ichida. Xonaga qaytsam robot yo'q. Ana shunaqa holatlarga mana bunday funksiyasi bor. Bosasiz. Yana bir marta. Umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, bu shunchaki yordamchi va masalan butun tozalash ishlarini o'z bo'yiniga olmaydi baribir. Ammo bittasini xarid qilib qo'ysangiz, o'zingizni juda ham texnologik tarafdan rivojlangan insondek his qilasiz. Texnoshpasdek his qilasiz o'zingizni. Tasavvur qiling, uyingizga mehmonlar kelib qolsa, uyingizda u yoqdan bu yoqqa robot yuribdi xizmat qilib. Undan tashqari o'zi ham juda ham kulgili, xuddi uy hayvonchasi kabi. Va qo'shimcha sifatida hech bo'lmasa pollaringiz har doim changdan artilgan bo'ladi, bechora kelin-pelinlarni qiynamasdan. Agarda ushbu uskunani xarid qilmoqchi bo'lsangiz, albatta videoning tagida havolani qoldirib ketganman va Technoplov Aeno promokodi bo'yicha 20% chegirmani qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Chegirma, eslab qolinglar, promokod bilan pulni tejab qolasizlar. Mana aytgancha, mana bu oq robot changyutgichni sizlarga sovg'a qilib yuboraman. Konkurs asosida albatta. Demak, shartlar: birinchisi, videoga like bosasiz. Ikkinchisi, videoning tagida bitta izoh qoldirasiz. Faqat bitta, ko'p kerak emas, o'chirib tashlaymiz bo'lmasa. Uchinchisi, Technoplov YouTube kanaliga obuna bo'lib, kimga obuna bo'lganingiz haqida ma'lumotni ochib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Biz sizlarni tekshirib olishimiz uchun. Agarda ochishni bilmasangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketganmiz, qo'llanmaga. To'rtinchisi esa aeno.uz Instagram sahifasiga obuna bo'lishingiz kerak va izohingizda Instagram nikingizni ham yozib keting. Tekshirib olishimiz uchun. 31 oktyabr kuni soat 18:00 da Technoplov Live kanalida jonli efir o'tkaziladi. Technoplov Live kanaliga obuna bo'lish uchun ham videoning tagiga o'tib, havolani bossangiz bo'ladi. 31 oktyabr 18:00 Technoplov Live kanali jonli efir. Kutinglar, yutib olinglar. Shunaqa gaplar, kiberoshpazlar. Siz Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.